başka stadyonlarda mana şu shuncha muxlis ham juda ko'p muxlis to'planibdi deyishimizga asos beradi. Akmal Rahimov aytib o'tdi. Sopov bu tomonda Dilshod Jo'rayev. Keling tarkiblarni tanishtirishni boshlaya. Nima deringiz? Mehmonlardan boshlaymiz. Vodiy mehmon do'st xalq bo'lganligi uchun Sardor sobiq jamoasiga qarshi bugun hujum chizig'ida o'ynaydi. Mana Vardi ishlayotgan mutaxassislar omad tilaymiz. Mana shu insonlarga ham ostida harakat qilyapti. 17-chi raqamda Jamoliddin Ubaydullayev, 25 Abbosjon Otaxonov, 70-chi raqamda Aleksandr Stanislavlevich. Shu familiyaga e'tibor berasizlar. Stanislavlevich. Farruxjon Ibrohimov 80-chi raqamda, 88 Sivalot Mixayev va 91-chi raqamda Arajon Begimqulov, 99-chi raqamda Javohir Ruziyev o'ynaydi. Ulug'bek Baqoyev bosh murabbiy, yordamchi hakam, yordamchi murabbiy Mixail Yeramchuk. Xo'p, Samvel Babayan boshchiligidagi Navbahor jamoasi vakillari hozir aylana shaklida qattiq nutq o'zga Ulug'bek Baqoyevni namoyish etishayotganda uning jamoasi o'yin tomonda o'ynayotganligini aytib o'tishimiz kerak. Mana dastlabki daqiqalarda Navbahorning jiddiy hujumi, zarba noaniq, hisob ochilishi mumkin edi. Temurxo'ja o'tdi to'p. Endi bu tomondan Sobirjonov uzatib beradi. Aylanma oxirgi zarbani yo'llashga yana Jo'rabekov yetib keldi. Yana pas beryapti. Kechki qavatda zarba yo'llash mumkin. Kim bor? Bugun ancha muxlis kelib bo'ldi. Mana pas, himoyachilar qaytarishdi. Uzoqdan zarba yo'llash ham mumkin. Yo'q. Iskandarov. Zo'r zarba. Bu zarba edi do'stlar. Bu pas juda ko'p yukni olyapti o'ziga. Yaxshi Boyevdan chiqib ketdi. O'zidan o'zi yiqilmasa kerak, nimadir bo'lgandir. Oyog'ini bosib ham ketgan ekan. Jasur Yaxshiboyev va bejizga yotmagan ekan. Jo'rabekov orqaga pas berdi. Hammasini mana shu Iskandarov davom etdi. Oldingi chiziqqa tezlashtirildi. Buxoro futbolchilarining hujumi zo'r chiqyapti. Bo'lgan ersalar mana ular bilan gaplashyapti. Shoshib boshqarib borayotgan hakam ham e'tiroz bildiryapti. Qanaqadir stadion jumlishga kelmoqda. KMK jamoalari hop mana ko'ramiz. Juda ko'p o'ynagan ekan, lekin bu qizilga tortadigan holat emas. Qo'pol to'g'ri VAR bilan maslahatlashishga majbur hakam, lekin qizilga zarba berish imkoniyati bor. Yo'q, bermadi. Jasur Yaxshiboyevdan burchak zarbasi. Mana takror lavhada ko'rishimiz mumkin. Qanday qilib hozir Jasur Yaxshiboyevni zarba yo'llaydigan hududga olib chiqishganini kuzatdik. Va Buxoro qarshi hujumga tayanib o'ynayotgan paytda Iskandarovdan ajoyib pas va mana bu chiroyli kombinatsiyani ko'rishimiz mumkin. Temurxo'ja Abduxoliqov so'ragan ekan. Sobirjonov bilan hujum tashkil etilgan edi. Uzoqdan juda xavfli bo'ldi, lekin zarba va darvozabon menimcha seyf qildi. Oxirida Sardor Qobulxonovning qo'lidan chiqib ketdi. Qobuljonov. Mana bu zarbaga e'tibor beramiz. Bugacha burchak zarbasini bizga ko'rsatishmayapti. Mana hop, mana buni ham ko'rdik, buni ham. Ajoyib harakatlar va hozir xavfli bo'lishi mumkin. Zarba bo'lmadi. Burchak to'pi. Nima bo'ldi hozir? Shuncha futbolchi pozitsion xatolik bu Navbahor futbolchilarda. Sobir Jo'rabekov rosa harakat qildi, to'sqinlik qildi va to'pni chiqarib yubordi. Noto'g'ri pas bo'ldi. Sariq kartochka ham bo'lishi mumkin hozir. Ha. Qilishadi. Maydon egalari esa golga aylantirish uchun urinib ko'rishadi. To'p maydonda qoldi. Uning xavfli hujumi hozir. Zarba yo'llash mumkin edi. Kirib boryapti. Berishyapti. Hamma beryapti hozir zarba yo'llashga. Juda oson chiqib ketilyapti. Qarang, futbolchilarning turgan pozitsiyasiga e'tibor bering. Hududlar ochilib qoldi.
bemalol bemalol Sayrichga oxirgi zarbani yo'llay olmadi-da. İkinci qavatda pas va Jokic boryapti. Sal qoldi. Qo'yilganik mana Golden kirdi. Raqib futbolchisining qarshiligini sindira oldi. Begimqulov berishda Boltaboyev zarba yo'llashi mumkin edi. Kirib boryapti. Jarima zarbasi va Nargi Jamshid uchun. Samuel Babayan hozir jarima zarbasini ko'rib turib Yo Jamshid desa kerak. Ur endi. Nima deyaptimi? Ko'ringizga quloq soling. Ajoyib. Butunlay boshqacha harakatlar. Lekin Jamshidjon o'zini tepa berishing kerak edi. Orasiga boshqa ism sig'masdi. Havoda pas bo'ladi Yo'ldoshovdan. Yana jarima zarbasi bo'lib qolishi mumkin edi. Abror! Kralov hadi gördüğünüz o Buxoro futbol shahri qamayapti zarba yollash mumkin. O'zim tinchitaman dedi. Bugun sariq rangli butsa kiyib olgan yigitlar yondirishyapti. Iskandarovda, Boltaboyevda, bu tomonda Aleksandr. Bo'ldi hozir ichkariga. Jasur Yaxshiboyev, zo'r pas va hozir Jasurni qilgan ishini ko'rdingizmi? Qarang, shu joyidagi chiroyli harakatlarga tahsin. Va ichkari uzatib berdi. Himoyachilar qaytarish kerak ekan. Jo'rayev pas va gol! Gol do'stlar! Uxlab qolishdi hozir Buxoro himoyachilari. Ha, kutilmagan futbolchi Milosh Milovich mana shu nuqtada zarba yo'llashga tayyor bo'lib turgan ekan. Ulgurdi. Bir paytlari o'sha Camp Nou'da yo'q Camp Nou emas, Anfield'da kiritilgan golning sal boshqacharoq varianti. Bildingmi? Xo'sh. Pas. Zarba yo'llaydigan futbolchi topildi. Zo'r o'ynaldi. Pas ham ideal chiqdi.